Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi video ma'ruzamizning mavzusi yallig'lanishga va allergiyaga qarshi vositalar. Hurmatli talabalar, ma'ruza davomida men sizlarga quyidagi ma'lumotlarni berib o'taman. Yallig'lanishga qarshi vositalarning tasnifi, ya'ni steroid yallig'lanishga qarshi vositalar ularning ta'sir mexanizmi, qo'llanilishi va nojo'ya ta'sirini ko'rib chiqamiz. Undan so'ng esa nosteroid yallig'lanishga qarshi vositalar, ularning ham tasnifi, ta'sir mexanizmi va nojo'ya ta'sirlarini ko'rib o'tamiz. Va shu bilan birga allergik kasalliklarni davolashda allergenlar ta'sirini yo'qotish bilan birgalikda dori vositalari va ularning qo'llanilishi va nojo'ya ta'sirlarini ko'rib o'tamiz. Hurmatli talabalar, sizlar bilasizlarki, yallig'lanish jarayoni bu endogen va egzogen ta'sirotlarga organizmning universal himoya javob reaksiyasidir. Bu yallig'lanish jarayoni boshqa himoya reaksiyalar, masalan, organizmdan og'riq himoya reaksiyasi bor. Undan so'ng esa ich ketish himoya reaksiyasi bor, tana haroratining ko'tarilishi kabi himoya reaksiyalari mavjuddir. Mana bu yallig'lanish jarayoni ham mana shu himoya reaksiyasi hisoblanib, bu himoya reaksiyasi ma'lum darajaga yetgandan so'ng esa patologik jarayonga aylanadi. Patologik jarayonga aylangandan so'ng esa bu yallig'lanish jarayoni himoya reaksiyasida patologik jarayonga aylanadi. Yallig'lanishda bilasizlarki, mahalliy va umumiy bo'ladi. Yallig'lanish 3 bosqichda ketadi. Bu alteratsiya, eksudatsiya va proliferatsiya. Hurmatli talabalar, mana shu yallig'lanish jarayonini yallig'lanish mana ushbu slaydda ko'rsatilgan yallig'lanish jarayonini yuzaga keltirishda 3 omil qatnashadi. Bu birinchisi fizikaviy omil, mana ushbu slaydda ko'rsatilgan fizikaviy omil, undan so'ng esa biologik omil, ximiyaviy omil hisoblanadi. Fizikaviy omilga birasizlarga hurmatli talabalar kirishim mumkin fizik mexanik ta'sirotlar natijasida, nurlanishlar natijasida a'zo to'qimalarining funksiyasi buziladi. Ximiyaviy omillarga bu kislotava ishqorlar ta'sirida kelib chiqishi mumkin. Biologik omillarga bilasizlarki mikroorganizmlar va ularning toksinlari mana shu to'qima butunligini buzilishiga, a'zo to'qimalarining funksiyasini buzilishiga ta'sir ko'rsatib, yallig'lanish jarayoni yuzaga keladi. Yallig'lanish jarayonida bilasizlarki turli xil yallig'lanish mediatorlari mavjud. Ular prostaglandinlar, gistamin, bradikinin va serotonin hisoblanadi. Ularning o'rtasida prostaglandin mediatori kuchli jarohatlovchi mediator hisoblanadi. Undan tashqari, mana shu prostaglandinlarning hosil bo'lishida fosfolipaza A2, mana ushbu ko'rsatilgan fosfolipaza A2, undan so'ng esa siklaksikinaza fermenti ishtirok etadi. Mana shu fermentlar ishtirokida prostaglandinlar hosil bo'ladi. Fosfolipaza A2 va organizmda glukokortikoidlar hipokortizolning ajralishi va sintezini kuchaytiradi. Hujayra membranalarining fosfolipidlardan fosfolipidlarni arxidon kislotasi, undan esa sikloginlar peroksidlar va ulardan esa prostaglandinlarning hosil bo'lishi yuzaga keladi. Siklaksikinaza fermenti bizaga 2 turi mavjud. Siklaksikinaza 1 va siklaksikinaza 2. Mana siklaksikinaza 1 odam organizmida fiziologik holatda yuzaga keladi. Fiziologik holatda yuzaga kelib, u trombaksan A2, prostaglandin E2 va prostasiklin hosil bo'lishiga olib keladi. Trombaksan A2 trombaksan sintetaza fermenti natijasida hosil bo'ladi. Prostasiklin esa prostasiklin sintetaza fermenti natijasida prostaglandin sintetaza fermenti yordamida bular hosil bo'ladi. Trombaksan bular mana shu trombositlarning agregatsiya va adheziyasini oshiradida, ya'ni qon tomirlarining qisqarishiga olib keladi. A prostasiklin esa-chi trombositlar agregatsiyasi va adheziyasini pasaytirib, qon tomirlarining kengayishiga olib keladi. Prostaglandinlar esa prostaglandinlar organizmda hosil bo'lgandan keyin yallig'lanishning 5 belgisi hosil bo'ladi.
Ular ağrıq, şiş, tana haroratının kurtarışı, funksiya lezi, yani ağzı ve tuğmaların funksiyalarının şikastlanışı gibi bilgiler yüzüge gelir. Şu bulan birge 5 lipooksiginaza fermenti tasarında ham ana hormat talabına kursatılgan likotrinler hasıl buladı. Likotrinlerin vazifesi ular yallıqlanış uçağıda ana şu nitrofiller, leykositlerin migrasiyasını yani ularının taşılışını tamamlab, ya'ni qon tomirlari o'tkazuvchanligini oshiradi. Natijada allergik reaksiyalar va bronxospazm kabi belgilar yuzaga keladi. Ya'ni organizmda yallig'lanish jarayoni mana shu bosqichlar asosida amalga oshadi. Endi mana yallig'lanish patologik holatga aylangandan keyin biz mana shu yallig'lanishni bartaraf etadigan dori vositalari qo'llaymiz. Ular yallig'lanishga qarshi dori vositalar 3ta guruhga bo'linadi. Bular steroid yallig'lanishga qarshi dorilar, nosteroid yallig'lanishga qarshi dorilar va sekin asta ta'sir qiluvchi reumatizmga qarshi dorilarga bo'linadi. Hurmat talabalar, endi mana shu har bir guruhni batafsil ko'rib chiqamiz. Endi mana sizlarga yallig'lanishga qarshi steroid tuzilishiga ega bo'lgan dori vositalar, mana ko'ryapsizlar, ushbu saytda ko'rsatilgan steroid yallig'lanishga qarshi dori vositalarga, steroid tuzilishiga ega bo'lgan dori vositalarga, buyrak usti bezining qo'sloq qismidan ajralib chiqadigan glukokortikoidlar, ya'ni gormonlar kiradi. Glukokortikoidlar bular organizmda yallig'lanish jarayonini bartaraf etish uchun, yallig'lanish jarayonini bartaraf etish uchun quyidagilarga ta'sir ko'rsatadi. Mana hamma diqqatini qaratishni xohlayman. Glukokortikoidlar organizmda lipokortinlar ajralishini va sintezini oshiradi. Mana stimulovchi ta'sir plus bilan ko'rsatilgan. Assotsiativchi ta'sir esa minus bilan ko'rsatilgan. Organizmda lipokortinlarning sintezi oshgandan so'ng ular fosfolipaza A2 fermin faolligini pasaytiradi. Fosfolipaza A2 fermin faolligi pasaygandan so'ng hujayra membranalardan fosfolipidlar, ulardan arahidon kislotasi, arahidon kislotasidan siklik endoperoksidlar, siklik endoperoksidlardan esa prostaglandinlar hosil bo'lishi kamayadi. Demak, prostaglandinlar miqdori kamaygandan so'ng organizmda yallig'lanish, og'riq va istmalash kabi belgilar ham bartaraf etiladi. Mana steroid yallig'lanishga qarshi dori vositalar yallig'lanishning hamma bosqichlarini bartaraf etadi. Ular alteratsiyaga ham, eksudatsiya, proliferatsiyaga ham ta'sir ko'rsatadi. Bizaga endi yallig'lanish bu piramida deb bo'lsak, mana shu piramidaning hamma qismiga mana shu glukokortikoidlar, ya'ni gormonlar, prednizolon, deksametazon, gidrokortizon, bularning gidrokortizon aksetat, bularning hammasi mana shu glukokortikoidlarga kiradi. Lekin bizlarga yallig'lanishning hamma bosqichini bartaraf etish kerak emas. Bizada mana shu yallig'lanishning bir bo'lagini, bir zanjirini, ya'ni bir bo'lagini bartaraf etishimiz kerak. Mana shunday xususiyatga ega bo'lgan dori vositalarga bular nosteroid yallig'lanishga qarshi vositalar hisoblanadi. Biz yuqorida aytganimizdek, yallig'lanishga qarshi vositalarning bir guruhi bu nosteroid, ya'ni katta guruhi nosteroid yallig'lanishga qarshi vositalar hisoblanadi. Nosteroid yallig'lanishga qarshi vositalar siklooksigenaza fermin faoliyatini pasaytiradi. Biz yuqorida aytib o'tganimizdek, siklooksigenaza fermenti ham ikkiga bo'linadi. Siklooksigenaza 1 va siklooksigenaza 2ga. Siklooksigenaza 1 odam organizmida fiziologik holatda hosil bo'lsa, siklooksigenaza 2 esa odam organizmida patologik holatlarda, ya'ni yallig'lanish jarayoni hosil bo'lgan holatlarda hosil bo'lib, ular prostaglandinlar miqdorini oshiradi. Siklooksigenaza fermin faolligini nosteroid yallig'lanishga qarshi vositalar pasaytirgandan so'ng yoki flajlagandan so'ng
o hujayra membranalaridan fosfolipidlar, ulardan arahidon kislotasi, siklik endopiroksidlar, ulardan esa prostaglandinlar hosil bo'lishi kamayadi. Demak, yallig'lanish o'chog'ida prostaglandinlar miqdorining kamayishi bu yallig'lanish belgilarining bartaraf etilishiga, ya'ni susayishiga olib keladi. Shunday qilib, hurmatli talabalar, steroid tuzilishiga ega bo'lgan gormonlar ular fosfolipaza A2 fermin faolligini pasaytirsa, nosteroid yallig'lanishga qarshi vositalar esa sikloksigenaza fermin faolligini pasaytiradi. Shunday qilib, yallig'lanish jarayoni bartaraf etiladi mana shu ikki guruh dori vositalari natijasida. Endi nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalar ta'sir mexanizmi bo'yicha quyidagi gruppalarga bo'lib olamiz. Birinchisi selektiv SOC1 ublastlar sikloksigenaza 1 degani. Sikloksigenaza 1 ingibitorlari. Ularga kiradi kichik dozalarda atsetil salitsilat kislotasi. Ikkinchisi non-selektiv SOC1 ga ham SOC2 ga ingibitorlari ham hisoblanadi. Bu ham sikloksigenaza 1 na, sikloksigenaza 2 na ingibitorlari hisoblanadi. Bular ko'pchiligi nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalari ko'pgina vaqtlari kiradi bu gruppaga. Uchinchi gruppasi sikloksigenaza 2 ga ko'proq, chem sikloksigenaza 1 ga nisbatan sikloksigenaza 2 ga ko'proq ta'sir ko'rsatadigan preparatlar. Bularga hurmat talabara meloxikam, nimesulin dori vositalari kiradi. Va oxirgi gruppasi yuqori selektiv sikloksigenaza 2 ingibitorlari hisoblangan bularga tilikoksib va rofikoksib kabi dori vositalari kiradi. Xo'p, endi bizlar mana shu nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalarini ta'sir mexanizmi bo'yicha bo'lib oldik. Endi bu gruppani kimyoviy tuzilishi bo'yicha bu ham tasnifi bor. Kimyoviy hozirgi vaqtda eng ko'p qo'llaniladi bu kimyoviy tuzilishi bo'yicha tasniflanishi. Xo'p, endi buni ko'rib chiqamiz. Kimyoviy tuzilishi bo'yicha nosteroid yallig'lanishga qarshi vositalar quyidagi guruhlarga bo'linadi. Birinchi katta guruhpasi bu sikloksigenazani tanlamasdan, ya'ni tanlamay susaytiruvchi vositalar. Asosan sikloksigenaza 1 ga ta'sir etuvchi dori vositalar deb yuritsak yaxshiroq bo'ladi. Bularga salitsilat kislotasi unumlari, bunga atsetil salitsilat kislotasi, sizlar bilasizlarki, atsetil salitsilat kislotasi tibbiyot amaliyotida aspirin nomi bilan mashhur hisoblanadi. Undan so'ng esa antranil kislota unumlari, bularga mifinam kislotasi, pulifinam kislotasi kiradi. Uchinchi guruhpasi esa pirazolon unumlari, bularga amidoprin, butadion dori vositalari kiradi. To'rtinchi guruhpasi indol sirka kislotasi unumlari, bularga indomitatsin dori vositasi kiradi. Beshinchi guruhpasi fenil sirka kislotasi unumlari, bunga diklofenak natriy, ya'ni ikkinchi nomi valtarin nomi bilan mashhur bu. Oltinchi guruhpasi fenil propion kislotasi unumlari, bularga ibuprofen dori vositasi kiradi. Va keyingi guruhpasi natriy propion kislotasi unumlari, bunga natroksin dori vositasi, oksikatlar guruhpasi, piroksikam guruhpasi kiradi. Hurmat talabalar, bular sikloksigenaza fermentini, ya'ni SOC1ga asosan ta'sir qiluvchi dori vositalar hisoblanadi. Endi sikloksigenaza 2 ni, SOC2 ni tanlab susaytiruvchi vositalarga kiradi. Selapoksib dori vositasi va meloxikam dori vositasi, bular faqat SOC1ga emas, bular asosan SOC2ga, ya'ni sikloksigenaza 2 ga ta'sir qiluvchi dori vositalari hisoblanadi. Endi mana salitsilatlar guruhpasini aytib o'tdik. Salitsilatlar guruhpasi haqida juda ko'p gapirish mumkin. Salitsilatlar guruhpasiga atsetil salitsilat kislotasi va metil salitsilat kislotasi kiradi. Atsetil salitsilat kislotasi bu narkotik analgetiklarga xos bo'lgan uchchala xususiyatga ham egadirlar. Bundan tashqari boshqa sistema va a'zolarga ham ta'sir ko'rsatadi. Shu jumladan nafas olishga, nafas markaziga bevosita qo'zg'atuvchi ta'siri tufayli
karbonat angidridining hosil bo'lishi ortishini kuchaytiradi. Natijada respirator alkaloz rivojlanishi mumkin. Salitsilar kislotalar bundan tashqari jigarda o't ajralish qobiliyatini, jigarning o't ajratish qobiliyatini kuchaytiradi. Buyraklarda uratlar va fosfatlarning qayta surilishini susaytiradi salitsilar kislotasi. Atsil salitsilar kislotasi. Katta dozalarda esa sidik tarkibida sidik kislotasining qayta surilishini susaytirish hisobiga uning ajralishini ham oshiradi. Afsuski, atsil salitsilat kislota kichik dozalarda buni aks ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Ya'ni, mana shu sidik kislotasining miqdori qonda ortib ketishi mumkin. Salitsilat kislota bundan tashqari katta dozalarda trombositlar miqdorini kamaytiradi. Atsil salitsilat tromboksin biosintezini susaytirib, trombositlar agregatsiyasini pasaytiradi. Bu esa bilasizlar, bu xususiyatda qonni suyultirish xususiyatiga egadir. Bundan tashqari atsil salitsilat kislotasi adrenokortikotrop gormon ajralishini va shuning hisobiga adrenokortikotrop gormon ajralishi oshsa, glukokortikoidlarning ham qonda miqdori oshishiga olib keladi. Eng atsil salitsilat kislotasining mana shu farmakologik xususiyatlardan tashqari uning nojo'ya ta'sirlari ham mavjud. Nojo'ya ta'sirlarda ko'ngil aynish, qayt qilish, ya'ni eng yomon nojo'ya ta'siri atsil salitsilat kislotasining, ya'ni oshqozon shilliq pardasini ta'sirlab, bu yerda kislotalikni oshirib, oshqozon shilliq pardasida eroziya, undan keyin esa yara hosil bo'lishiga olib keladi. Undan tashqari atsil salitsilat kislotasi ko'p miqdorda iste'mol qilinsa, ya'ni o'tkir zaharlanish kelib chiqishi mumkin. Bosh og'rig'i, quloq shang'illashi, ruhiy buzilishlar, ko'rishning buzilishi, ko'ngil aynishi, qayt qilish, respirator alkaloz, gipokalemiya va to'qmalarda degidratatsiya holati, tana haroratining oshishi kabi holatlar o'tkir zaharlanishga, ya'ni atsil salitsilatdan o'tkir zaharlanishga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari surunkali zaharlanish holati bu salitsilizm deb aytib, yuqoridagilardan tashqari gemoragiyalar, ya'ni o'sha yaralardan qon ketishlar kelib, ya'ni gemoragik sindromlar yuzaga kelishi mumkin. Burundan qon ketish, ya'ni oshqozondan qon ketish, turli xil gemoragik sindromlar yuzaga keladi. Buni oldini olish uchun bizga ko'pincha vitamin K berishga to'g'ri keladi. Mana bu atsil salitsilat kislotasi haqida sizlarga qisqacha ma'lumot. Undan keyingi guruh pirazolam umumlari, bularga bilasizlar, butadion, amidopren va analgin kiradi. Butadion nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalar ichida yallig'lanishga qarshi xususiyati kuchliroq hisoblanadi. Amidopren va analginning esa og'riqsizlantirish xususiyati, ya'ni og'riqni bartaraf etish xususiyati kimyo yallig'lanishga qarshi xususiyatga nisbatan yuqoriroq turadi. Butadion dori vositasi hozirgi vaqtda kamroq ishlatamiz. Shunday ma'lumotlar bor, butadion preparati haqida. Butadion o'sha qalqonsimon bezda yodning yutilishiga ta'sir ko'rsatadi, ya'ni yodning qalqonsimon bezda yutilishini mana shu butadion dori vositasi susaytirar ekan. Shuning uchun butadion hozirgi vaqtda kam qo'llaniladi. Undan keyingi guruhpasi yana mana shu Valtaren, Ibuprofen dori vositalari ham mavjud. Bilasizlar, bular yallig'lanishga Valtaren dori vositasi diklofenak deb ham yuritiladi. Yallig'lanishga qarshi eng kuchli faol preparat hisoblanadi. Kuchli og'rislantiruvchi, isitma tushiruvchi ham xususiyatga ega bu dori vositasi. Bu me'da ichak yo'lidan yaxshi suriladi. Hamma buning miqdori oqsillar bilan asosan brikada, asosan metabolitlar holatida sidik va o't orqali, uning metabolitlari sidik va o't orqali ajraladi. Yallig'lanishga qarshi va og'rislantirish ta'siri bo'yicha atsil salitsilat, ya'ni butadion, ibuprofendan ustun keladi. Valtaren revmatizm, Bechterev kasalliklarini davolashda samaradorligi bo'yicha prednizolon va indometatsindan qolishmaydi. Valtarenning zaharligi past, terapevtik ta'siri keng va yuqori hisoblanadi. Preparat bemorlarda yaxshi qabul qiladi. Bu preparatning noxush mana shu ta'sirlari kamdan kam uchraydi. Bu lekin me'da va 12 barmoqli ichak yara kasalligida homiladorlikning 1-3 oyligida buni qo'llash mumkin emas.
Ибупрофен ҳам бу худи аналгетикларга хос хусусиятга эга, бу ҳам яллиғланишга қарши оғризландируючи ва иситма тушируючи таъсирга эга. Яллиғланишга қарши таъсири бўйича бутадионга тенг келади. Салитсилатларда анча устун ҳисобланади. Ноқш таъсирлар ибупрофенни ҳам алтаринга ўхшаб камдан-кам ноқш таъсирга эга, кўпинча диспепсия ҳолатларини келтириб чиқаради. Hurmatli talabalar, mana bu indomitatsin dori vositasi ham berilgan. Indomitatsin ham xuddi nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalariga xos xususiyatlarga ega. Indomitatsin bu dori vositasi zaharligiga yuqori bo'lganligidan indomitatsin og'izlantiruvchi va isitma tushiruvchi vosita sifatida keng qo'llanadi. Bu mana shu indomitatsin dori vositasi asosan biriktiruvchi tug'ma kasalliklarda ko'proq qo'llaniladi. Undan keyingi gruppasi endi sikloksigenaza 2 ni nima qiluvchi tanlab susaytiruvchi dori vositalarini ko'ramiz. Mana sizlarga aytdim, meloxicam, napometon dori vositasi, selokoksi ko'p qo'llaniladi. Sok 2 ga bu tanlab ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun ularning asosiy farmakologik xususiyatlari bir-biriga juda ham o'xshash. Masalan, selokoksini olsak, bu sok 2 ni sok 1 ga nisbatan 100 marotaba kuchliroq bloklaydi, ya'ni flajlaydi. Buning me'da ichak yo'lida noxush ta'sir ko'rsatmaydi, kamroq, ya'ni ular nosteroid sok 1 preparatlarga o'xshab, trombositlar agregatsiyasini o'zgartirmaydi bular. Ya'ni ular me'da ichak yo'llarida yara chaqirmaydi. Xo'p, hurmatli talabalar, mana nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalarini ko'rib o'tdik. Bu dori vositalar qaysi kasalliklarda mana shu nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalar ko'pincha reumatizm, yuqumli allergik miokardda, reumatoid poliartritda, qizil volchankada, masalan, anklovchi spondilitda, podagrada, deformatsiyalangan osteoartrozda, tromboflebitda, biriktiruvchi tug'ma, mushak sklet tizimining kasalliklarida nevralgiyada, ya'ni meningoensefalitda, surunkali bronxitlarda ishlatish mumkin. Nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalar stomatologiya amaliyotida ham, tish og'riqlarida, bosh og'riqlarida, migren, ya'ni o'sha mialgiya, nevralgiyalarda ham ko'proq ishlatiladi. Nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalar ko'pgina kasalliklarga qo'llanilishi bilan birga ular o'zining nojo'ya ta'siriga ham ega. Ular mana birinchi nojo'ya ta'siri bu ultragen ta'siri. Ultragen ta'siri mana ushbu oshqozon shilliq qavatlarida, masalan 12 barmoqli ichak shilliq qavatda oshqozonda o'sha shilliq parda oshqozonning shilliq pardasida kislotalikni oshirib, o'sha oshqozon shilliq pardasining yemirilishiga, o'sha yerda eroziya hosil bo'lishiga, yara hosil bo'lishiga olib kelishi bu ultragen ta'siri deb aytiladi. Undan keyin gepatotoksik ta'siri. Gepatotoksik ta'siri bu jigarga bo'lgan ta'sir hisoblanadi. Nefrotoksik ta'siri bu yurak sistemasiga bo'lgan ta'sir hisoblanadi. Mikopeniya, mikoslar miqdorining kamayishiga olib kelishi va allergik reaksiyalarni keltirib chiqaradi. Bu nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalarining nojo'ya ta'siri hisoblanadi. Hurmatli talabalar, shu bilan birga yallig'lanishga qarshi dori vositalarimiz haqida sizlarga qisqacha ma'lumotlarimiz shundan iborat. Endi keyinchi ko'rib chiqariladigan mavzumiz bu allergiyaga qarshi vositalar hisoblanadi. Hurmatli talabalar, bilasizlarki, allergiyani qo'zg'atuvchi omillarga bular allergenlar deb hisoblanadi. Allergiya degani bu o'zi organizmda immun jarayoni, organizmning sezuvchanligi, ya'ni sensibilizatsiyasining ortib ketishi natijasida turli xil allergenlarga, ya'ni javob reaksiyasi hisoblanadi. Bu allergenlar qishloq xo'jaligida, sanoatda, uy sharoitida qo'llaniladigan sintetik moddalar allergen bo'lib hisoblanishi mumkin. Mana ushbu slaydda ko'rsatilgan turli xil, masalan, sintetik moddalar, dori vositalari, undan so'ng mana bu turli xil, masalan, changlar, ya'ni turli xil nimalar natijasi, dori vositalari natijasida mana shular allergenlar bo'lishi mumkin. Mana shu organizmga yo'l tushgandan keyin
аллергенге нисбатан, ошо аллерги бу антиген, аллергенге нисбатан организмда антитела ҳосил бўлади ва булар биргаласа антиген, антитела, яъни комплексни ҳосил қилади. Булар организмда жароҳатлавчи таъсир кўрсатади. Энди мана кўриб ўтирибсизлар, мана шу аллергенлар, дори воситалар таъсирида аллерген касалликларда мана Свенсон-Джонс синдроми, мана бу ерда слайдларда мана шу Свенсон-Джонс синдромининг келиб чиқиши, турли хил аллергенлар, яъни аслан дори воситалар натижасида мана дори воситалар, шу медикаментлар, дори воситалар натижасида турли хил кўринишда мана шу синдромнинг келиб чиқиши берилган. Ундан кейин мана Найла синдромини, эксофолиатив дерматит, бу асосан бисиптол, яъни бактерия дори воситаси, яъни комбинирланган сульфаниллар группасига кирувчи бактерия дори воситасини дозасы ошиб кетганда мана шунака Найла синдроми келиб чиқиши мумкин. Беморларнинг, мана беморнинг тери бутунлиги бузилиб ва терининг кўчишига олиб келиб, терининг кўчиши, тери бу ерга кўчиб тушиши натижасида ikkilamchi infeksiya tushib, bemor mana shu sepsisda, ya'ni ikkilamchi kasalliklarda o'lishi mumkin. Bu asosan mana dori vositalari, ya'ni yuqorida aytganimizdek, bakteriya, ya'ni bisiptol dori vositasining nojo'ya ta'siri ham hisoblanadi. Shunday qilib, hurmatli talabalar, allergik reaksiyalarning ikki xili mavjud. Bular tez rivojlanuvchi allergik reaksiyalar, mana tez rivojlanuvchi allergik reaksiyalar va sekin rivojlanuvchi allergik reaksiyalarga bo'linadi. Xo'p, tez rivojlanuvchi allergik reaksiyalar quyidagi tez rivojlanuvchi allergik reaksiyalarga quyidagi preparatlar qo'llaniladi. Birinchisi, bazofil va semiz hujayralarida histamin membratikinin boshqa biologik birikmalarning ajralishiga to'sqinlik qiluvchi vositalar qo'llaymiz. Bularga glukokortikoidlar, kromolin natriy, eflin, adrenalin, zadrin, salbutamol, fenoterol, terbutalin dori vositalari kiradi. Ikkinchi guruhpasiga histamin retseptorlarini bloklovchi vositalar, xromatolablar bularga kiradi. Mana dimidrol, diprazin, bular hammasi histamin retseptorlarini bloklovchi moddalardir. Uchinchi anafilaktik shokka beriladigan, ya'ni anafilaktik shok belgilarini bartaraf etuvchi vositalar. Bular adrenomimetiklar, adrenalin va bularga yana anafilaktik shok belgilarini bartaraf etishimiz uchun miotrop ta'siriga ega bo'luvchi vositalar, bular bronxolitiklarda eflin dori vositasi ishlatiladi. Adrenomimetiklardan aytdik adrenalin va eflin dori vositasi ishlatiladi. Va oxirgi guruhpasi to'qimalar jarohatlanishini susaytiruvchi vositalar, steroid tuzilishiga ega bo'lgan yallig'lanishga qarshi vositalar kiradi. Hurmat talabalar, bu tez rivojlanadigan allergik reaksiyalarni bartaraf etish uchun qo'llaniladigan dori vositalar. Endi ulardan birinchisi mana H1 retseptorlarni, ya'ni histaminga qarshi vositalar bloklovchi dori vositalar kimyoviy tuzilishi bo'yicha quyidagi guruhlarga bo'linadi. Bular etilen diamin guruhpasi, bularga suprastin, ikkinchisi etanol amin guruhpasi, bularga kiradi dimidrol, tavigil dori vositasi kiradi. Undan keyin piperazin, bularga sterizin dori vositasi, alkil aminlar, bularga fenilamin dori vositasi, fenotiazin, diprazin, teralin dori vositasi va turli xil tuzilmalarga bularga diazolin, finkarol kabi dori vositalari kiradi. Bular histaminsimon retseptorlarni bloklovchi guruhpasiga kiradi. Hurmat talabalar, allergiyaga qarshi dori vositalar quyidagi kasalliklarda ishlatiladi. Ishak emi bo'lganda, angin nevrotik shishda, allergik rinit, konyuktivitlarda, ya'ni dori vositalarga allergiya kasalligi, dori vositalarga nisbatan zardob kasalligi, allergiyali revmatizm, qichmali dermatit, mana shu kasalliklarda masalan narkotik va og'irsizlantiruvchi anestetiklar vositasining ta'sirini kuchaytirishda ham mana shu allergiyaga qarshi, ya'ni antigistamin dori vositalari qo'llaniladi. Allergiyaga qarshi dori vositalarining nojo'ya ta'siri quyidagilardan iborat: og'iz qurishi, uyquchanlik, fikr tezlashishining sekinlashuvi,
Yani maşı şu transport haydovchilarga iş vaqtida vaqtlarida mumkin emas, çok uyquchanlik keltirib chiqaradi. Allergiyaga qarshi dori vositalarini berish, jigar va buyrak xastaligi bor bemorlarga ularni berish qabul qilish maqsadim hisoblanmaydi. Ya'ni ingalyatsiyadan keyin yutal bronxospazm bo'lishi mumkin. Homiladorlikning 1-3 oyida, 1 va 3 oyida, 1-3 oyligida va 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda qo'llash mumkin emas allergiyaga qarshi dori vositalarini. Endi hurmat talabalar, biz yuqorida 2 bo'lgan edik. Tez yuzaga keluvchi allergik reaksiyalar va sekin yuzaga keluvchi allergik reaksiyalarga bo'lingan edik. Sekin rivojlanuvchi allergik reaksiyalarga ular quyidagilar kiradi. Birinchisi bu immunodepressorlar, ularga glukokortikoidlar, sparin, statik moddalar kiradi. Ikkinchi guruhpasi bu to'qmalarni jarohatlanishni susaytiruvchi vositalar, ularga steroid va nonsteroid tuzilishiga ega bo'lgan dori vositalari kiradi. Hurmatli talabalar, bugungi leksiyamiz shundan iboratki, sizlar shularni doim esda tutish kerakki, yallig'lanishga qarshi va allergiyaga qarshi dori vositalari tibbiyot amaliyoti juda ham keng qo'llaniladi. Bilasizlarga juda ko'p patologiyalar bu yallig'lanish jarayoni bilan kechadi. Shuning uchun yallig'lanishda qo'llaniladigan dori vositalarining ta'sir mexanizmi, farmakologik xususiyati, ularning nojo'ya ta'sirini bu bilish shart va zarur deb hisoblayman. Bugungi ma'ruzamiz mana shundan iborat. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.